Qizg'aldog'im seni. Voy, voy, nimaga o'tmayapti, a? Uf, ertalab yuvinmay chiqdim, shungamikan, a? Nima o'tmaydi? Asabim buzilib ketyapti. Qiz bolani kallasi ishlamasa qiyin ekanda o'zi. Qoch! O'zim o'tkazib beraman. Kallang ishlamayapti shunga. Qachongacha o'rgatay, Nayzangul? Buni arralash kerak. Kallavaram mana shunday qilib. G'ar g'ar g'ar. Aralasa sig'adimi, Feruz? Albatta sig'adi-da, buni erim o'rgatgan, tushundingmi? Yo'q, men ham erga tegaman unda. Bo'pti, tegaver. Voy xudoyim, ey. Bodring kallalar. Nima qilyapsanlar? Voy, qoch! Nima kallang ishlamaydimi san bodring kallalarda? Aralasalaring qanday ishlatamiz bu narvonni? Qoch, qanday o'tkazishni o'zim bilaman. Mana bunday yoqqa o'tkazadi buni. Mana, yo bismillah. Ana. Sig'masa mana shunaqa otish kerak, tushundinglarmi? Yo'q. Ha, yaxshi endi bildik, ha. Bu turishda bularni qanday erga berdim? Sho'rim qursin, a?